eng yomon joyi mana shunaqa qilib shunaqa qilayotgan odamlarga nafrat bilan katta qilishligini aytasizda hozir bularni ya'ni mullalar shunaqa qilyapti odamlar tushunmaydi bu narsani mullalar qilyapti esimizdan chiqmaydi yoshligimizda o'n ikki yosh o'n uch yoshimiz masjidda o'ynab namoz o'qib yurardik amerikadan bir o'zbek o'sha yerda o'zimizni yurtimizdan amerikaga ko'chib ketgan odam ekan kelib qolibdi o'sha yerga masjidga kirib ro qilib namoz o'qiyapti endi jamoat tarmashib ketgan haligi odamga nima qilyapsan deb masjidga qo'ymay qo'yishgan haligi odamni bor ket u bor namoz o'qi deb kelmay qo'ygan haligi odam namozga shundan keyin shu ajablanganmizda shunchalik qilishadimi yani, endi nima qilibdi ekan tushunmayapmiz nima bo'lyapti odamlar chollar urushib yotibdi imomlar noiblar masjidda halgi odam bilan nima qilyapsan qiziqda ahvolni qarang ana yani, namoz o'qimay yuribdi shuncha odam ko'chada ishi yo'q hech kimni mashidga kirib u qo'lini ko'targanga shuncha gap agar shu holatda abu hanifa rhmlo ko'rsa shulani yuziga tupurardi e senaqa hanafiydan deb aniq bu narsa shu uchun aytganmanmi senga o qilma deb dirdi shunchalik ham bo'ladimi ya'ni valova wal baro shunga bog'lanib qoladimi tupurb tashlab shunaqa odamni yuziga mashidan chiqarib yuborib kirma bizni mashidimiza deb unaqa naoz o'qiyotgan odamni tushunmaganmiz shunchalik yomon narsa ekanda deb o'ylaganmiz shunaqa qilib qo'lni ko'tarish aslida sunnat qarang shunga shuncha mahama keyingi bob o'n beshinchi bob va ra'sahu min ar-ruku'. kishi rukuga ketganda rukudan boshini ko'targanda yadayn qilishligi Ha, bu ham endi mashhur o'sha to'polon masalalardan biri ya'ni masalan bizda hanafiy mazhabda yadayn bitta ya'ni ikki qo'lni ko'tarish faqatgina quloq qoqqanda ko'tariladi Alloh akbar deb takbiratl ihromda undan keyin boshqa yo'q lekin qolgan ulamolar muhaddislar mazhabi shofiylar mazhabi ahmad ibn Hanbal mazhablarida avzaiy mazhablari ko'plab boshqa mazhablarda bular hammasi rofuldni qolgan o'rinlarda ham bor deyishgan masalan rukuga ketishda ollohu akbar deb qo'lni ikki qo'li ko'tarib ketilinadi rukudan turganda ham ikki rakatdan turganda ham to'rt rakat uch rakatlik namozlarda mana shu o'rinlarda ham qo'l ko'tariladi roful degani shu buni har bitta qo'lni ko'tarishga bittadan ajr vada qilingan gunohlar to'kilishligi mana bu ham shaytonni xafa qiladi shu uchun ham tish tirnog'i bilan kurashadi ana shu narsaga ham nima bo'ladi shunday qo'lini ko'tarib qo'ysa bitta odam aslida desangiz shu tish tirnog'i bilan kurishadi qizig'i bor sunnatda yo'q narsa bo'lsa o'za ekanamki endi namozda har xil narsa kerakemas desangiz bor bunda mayli aslida qadimdan kelgan ixtilof qadimdan kelganligini sababi mana yanada qadimdan borsak aslida makkada abu hanifa rohmaulloh bilan imom avzaiy uchrashib qolganlar abu hanifa rahmatulloh o'sha kufani imomi hanafiy mazhabini boshid o'zimiz bilamiz mana azai rahmaulloh shomda shom yurtlarida katta faqih bo'lganlar u -e kishini o'zini mazhabi bor faqat mashhur tarqalmagan u kishini o'zlarini mazhabi bor abu hanifa o'xhaanu o'zi bitta mazhab bosh azai shu kishi aytganlar abu hanifaga makkada uchrashib qolib nimaga sizlar rofullada qilmaysizlar namozni deganlar chunki sobit emas degan abu hanifa hani rivoyat sahiy emas deganlar sobit emas deganlar unda aza aytgan qanaqa qilib sobit bo'lmaydi mana zuhriydan men sizga hadis aytib beraman degan o'zim eshitganman degan menga ishonasizmi ha shnaman sizga zuhriyga ishonasizmi degan ha ishonaman zuhriyga zuhriy solimdan eshitgan solimga ishonasizmi degan ha ishonaman solim otasi abdullohni umardan eshitgan abdulloh umarga ishonasizmi degan ha ishnaman abdulloh umar aytgan rasulloh ahaman mana u anashu o'rinlarda qo'llarini ko'taradilar degan ishondingizmi degan ishondim degan abu hanifa hloh sahihmikan degan avzay sahih degan nima unga amal qilmaysiz degan abu hanifa rahimulloh aytganki endi siz eshiting degan men humayddan aytaman sizga diga degan humayd aytdi degan ibrohimin nahoiydan degan ibrohimin nahoiy aytdi alqamadan degan alqama aytdi degan ibn masuddan degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozlarini o'qib berdida ibn masud qo'lini ko'tarmadi ibn masud degan shu iloki ko'tardi degan ko'ryapsizmi hanafiy mazhabini tomiri abdulloh masudga borib taqaladi hanafiy mazhabini aksar masalalarini tomiri shajarasi ab, ab, abdulloh masudga borib taqaladi abu ha aytganlarki bunga nima deysiz degan م أنا عبد الله المسعود الله لكن رافع لي دين خمي أبته يقول رحمة الله يتكلم أن عن زهري عن سالم عن ابن عمر عن رسول الله وتحدثني عن هميد وعن عن إبراهيم وعن القامة وعن ابن مسعود من سجع سلسلة أن كيلتر سام مانا سلسلة أوزاعي كيلتر سلسلة أوزاعي زهري دا زهري solim abdullohni umardan oltin silsila deyiladi bu ya'ni eng kuchli san'atlardan a siz menga humytm ibrohimi nahoiy o't qilasizmi degan siz qaysi san'atni kuchliligini qarang degan san'at kuchliligini degan to'g'ri degan abu hanifa rahlloh san'ating kuchli degan lekin abu hanifa rahmalloh mazhablarda bitta qoida bo'lgan roviyni faqihligi uni hifsidan kuchli sanaganlar hifsidan muqaddam bo'ladi deganlar shunaqa qoidalari bo'lgan masalan bitta roviy qanchalik zehnlik bo'lmasin lekin faqih bo'lmasa boshqa bitta roviy qanchalik zihni past bo'lsa ham faqih bo'lsa deganlar abu hanifa o'sha faqihni rivoyatini olamiz biz deganlar zehnlik bo'lsa ham manak olmaymiz degan shu qoidaga asoslanib abu hanifa r aytganlarki siz keltirayotgan mana odamlar zuhriy degan faqih emas u degan muhaddis shunchaki degan solim ham degan zo'r odam to'g'ri degan muhaddis lekin faqih emas degan ibn umar ham xuddi shunday degan muhaddis u kishi degan katta fuqaho sahobalardan emas degan amana men keltirayotgan odamlar bo'lsa degan humayd rostdan ham katta faqih bo'lgan ibrohim nahoiy katta faqih bo'lgan rostdan ham uni ustozi alqama katta faqih bo'lgan rostdan ham abdulloh mas'ud sahobalariham faqihlardan bo'lgan rostdan ham meni shajaram fuqaholar shajarasi degan sizni shajarangiz muhaddislar shajarasi degan meni qoidam bo'yicha fuqaholar ustun menga boshqa gap yo'q degan avza degan yaxshi qoling degan ketavergan shu bilan ha hikkasi ham o'znkida ketgan ikkasi ham mushtahid chunki ko'ryapsizmi mazhablar qaydan chiqadi mana tushunchadan chiqadi abuhanifi rahimalloh mana shunqa qoidani qo'yib olganlar faqihlik kuchlilik turadi kuchli turadi muhaddislikdan deb olganlar endi bu kishini tushunchalari bu endi qarang ho'p shunday deyilgan yani, deylik abdulloh masud qilmagan ekan ho'p ibn umar qilgan deyaptilar sallallohu alayhi vasallamni qaysi to'g'ri yani, qilgan qaysi noto'g'ri qilgan endi bu yerda abu hanil aytganlarki ehtimol manzuhdir degan shuning uchun abdulloh masud qilmagan deganlar shunaqa deb vaziyatdan chiqib ketgan abu hanifa hani siz abdulloh umardan rivoyat qilgan bo'lsangiz qilardi degan gapni mansuh bo'lgan u degan shuning uchun chiqib ketgan degan biz degan bir ixtilof bo'lib qolgandan keyin ikkita rivoyat unga amal qilmay qo'yaveramiz abu hanifa ab mazhabda shunaqa qoida bor <laughs> ikkita rivoyat bir biriga teskari bo'lib qolsa ikkalasiga ham amal qilmay qo'yaveradilar agar yechim bo'lmasa qiyos bilan amal qiladilar abu hanifa hamf aytganlarki bittasi qiladi deyapti sahobalarni udnni bittasi qilmagan rasululloh sallhu alayhi vasallam deb namoz o'ib shunda aytganlarki biz ikkalasini ham tashlaymizda aslga qaytamiz degan asl yo'qligi degan qo'lni ko'tarish asli yo'q narsa degan to'g'rimi ha bo'ldi asli yo'q degan ko'ryapsizmi aqliy tomondan kelyapti abu hanifa lekin bu yerda bir narsa borki mansuh deyish uchun aslida tarixni bilish kerak qaysi birinchi qaysi keyin bo'lgan to'g'rimi keyin asl yo'q degan qoidaga ham taslim bo'lmaymiz asli borku aksincha mana abu robo'zlari ham ittifoq qilganlar ramozga kirishda qo'lni ko'tariladi asli bor asli yo'q bo'lgan deydiki biz aslga qaytardik yo'q bo asli bor narsa bu ikkinchidan umar roziyallohu anhu rofilidan qilib namoz o'qiganlar mansuh bo'lsa mansuh narsaga amal qilami umar abdulloh umar rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hayotidan keyin uni hadis qilib aytib yurganlar mansuh bo'lsa aytib yuradimi abulloh umar jumhur sahobalar aytib yurganlar u narsani mansuh bo'lsa aytib yurishadimi aksi mansuh deyishgan ya'ni aksi mansuh degani avval bo'lmagan abdulloh masud roziyallohu anhu ana shu avval rasululloh namoz o'qiganlaridek qilib o'qib ko'rsatan <laughs> odamlarga keyin rasululloh asululloh alayhi vasallam umrlarni oxirida rasul qilib namoz o'qiganlar o'shani abdulloh masud ko'rsatmaganlar o'zlarini atbolariga ko'rsatmaganliklarini sababi nima desa u ham yo'q degandan emas muhim narsa emas deb o'ylaganlar masalan unaqangi ahamiyatli ish emas namozda bu odamlarni boshini og'itmaslik uchun endi namozda asoslarini o'rgatganlar bu emas namoz buzsiz ham bo'laveradi shuning uchun o'rgatmaganlar abdulloh masud uni deyingan endi biz uni abdulloh masud o'rgatmasa yo'q degan gapni qayerdan chiqarib oldik misol uchun qarang men sizga bir narsani o'rgatmasam yo'q degani chiqadimi men o'rgatmadim degani chiqadi to'g'rimi yo'q degan gap chiqmaydi undan xuddi shunga o'xshab abdulloh masud o'zlarini ashoblariga shogirdlariga rofuulladeni o'rgatmagan bo'lsalar undan yo'q degan gap qanday chiqadi boshqa sahobalar aytib turgan bo'lsa ko'ryapsizmi dalil jihatdan qarasangiz bu haligi sen avval abu hanifachalik bo'lib ol sen avval unday bo'l mazhabdan chiqishing uchun degan narsaga hojat yo'q hoziroq mana qizlarga kamroq qarab kallani joyiga qo'yib musiqani kamroq eshitib kallani joyiga qo'yib o'qisang tushunib yetasan masalani tubiga bora olasan olamshumul masala emas u sen uni yetolmasang ham o'sha ulamonlar yetgan narsaga yeta olasanda o'zing o'zi insof bilan ayting mana ikki tomoni ham dalillarni ko'rib chiqningizdan keyin kini gapi kuchliroq bo'libchiqyapti ozir mana yerda aza iba tortishganda kimni gapi kuchliroq bo'lib chiqyapti mana qarang yoki mana hozirgi aytilingan masalalarda manzuh deyilgan masalalarda bizni gapimizmi abu hanifanikimi demayapman men azuilla o'zimizni unga tegishlab men hozir o'sha abu hanifa rohimllohga raddya bildirgan boshqa ulamolarni gapini aytyapman shofiylar hambaliylar o'shalarni gapini muhaddislar yani shunaqa deb javob berishgan abu hanifa gaplariga shubhalariga bu ham albatta endi sunnat mana modomiki abdulloh masud qilmagan ekan siz ham fitna bo'lsa qilmasangiz hech narsa yutqizmaysiz tushunyapsizmi modomiki abdulloh masud qilmagan ekan siz ham qilmasangiz hech narsa yutqizmaysiz keyin abdulloh masud roziyallohu anhu qanchalik faqih bo'lmasinla ko'p rivoyatlar u kishiga yetmay qolganligi bo'lgan masalan abdulloh ibn masud qarang falaq bilan nos suralarini qur'ondan emas deganlar siz hozir shunaqa desangiz sizga kofir deb yuboradi sizni odamlar to'g'rimi o'sha hanafiylar ham kerak bo'lsa abdulloh masuddan kelgan bir rivoyatda u kishi falaq bilan nosni qur'on suralaridan emas degan duo shunchaki degan lekin butun sahobalarga qarshi bu narsa endi ergashaveramizmi abdulloh masudga qur'on suralaridan emas deymizmi yo'q ha abdulloh masud shunday deb o'ylagan ekanlar u kishini o'zlarini ishtihodi deymizda faloq bilan nam qur'on suralaridan deyaveramiz ergashib ketavermaysiz endi shu gapga ham abdulloh masud roziyallohu anhu namozda ruku qilsalar qo'llarini tizzalariga qo'ymaganlar qo'llarini qismlab sonlarni orasiga tiqib o'tirganlar rukuda kim shunaqa namoz o'qiydi hozir abdulloh masud ulergashaman deb hech kim bunaqa namoz o'qimaydi to'g'rimi chunki u narsa keyinchalik islomni avvalda ba'zida qilgan bo'lganlar deyilgan keyinchalik bu narsadan qaytarilgan tizzani ustiga qo'yishga buyurilgan abdlloh masud uni eshitmaganlar den e qanaqa eshitmaydi deydi eshitsa iş, shunday qilarmidi ayting boshqa sahobalar eshityapti deb mana shunaqa qilmayapti qaytargan hattoki unaqa narsadan biz buni ko'p misolini keltirdikku eshitmay qolish hech qanaqa ajablanalik narsa emas bu xullas ru mana shunaqa deyapmiz ndi abdulloh masud qilmagan bo'lsalar ha ko'rmagandir ha eshitmagandir ha eshitgan ko'rgan bo'lsalar ham bunaqangi muhim narsa emas deb o'ylagandirlar lekin yo'q degan gapni qayerdan olindi ibn ibnumardan mana men rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim deganlar namozni boshlasalar qo'llarini ko'tarardilar ikki yelkalari barobarda qilib yani allohu akbar deb qo'llarini ko'tarardilar buni hamma olgan hanafiy mazhabida ham bor bu xuddi shuningdek davomini qarang va vaida roka rukuga ketsalar ham xuddi shunday qilardilar deyapti mana allohu akbar deb ikki qo'llarini yelka barobarga ko'tarib ketardilar sunnat shu yelka barobar ko'tarish ba'zilar masalan haligi qo'lini ko'targisi kelmagandek qilib unday ko'ksi barobar qilib qo'yadiyu bu sunnatga xilof yelka barobar ko'tarish kerak

va to'rt rakat uch rakatlik namozlarda ikkinchi rakatidan keyin mana shu o'rinlar sunnatda kelgani shu ikkita sajdani orasida ko'tarilishlik yo'q deyilyapti endi sizga savol agar shu narsa mansuh bo'lsa hozir qarang ibn umar roziyallohu anhu shuni odamlarga rivoyat qilib yurarmidi mansuh narsani ibn umar roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan doim birga yurgan odam masalan aytishi mumkinki kimdir ha bir begona sahobiydan kelsa bir notanish sahobiydan bir marta rasulullohga islomni avvalida kelib ko'rib qolgandirda keyin shuni rivoyat qilib yurgandir keyin rasulullohni umrini oxiridagi namozlarida qilmay qo'yganda ko'rmagandir rasulullohni deb o'ylashi mumkin kimdir yo'q unaqa sahoba emas ibn umar rasululloh sallh alayhi vasallam vafot etgunlaricha i̇şte rasulullohni oldida yurganlar eng rasulullohni sunnatiga haris sahoba qanaqa qilib u kishi mansuh narsani rivoyat qilib yuradi odamlarga aksi mansuh aksi mansub bo'lsa ham asli mansuh demaymizui bo'lsa ham chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hayotlarini oxirida islomga kirgan sahobalar ana shular rasulullohni namozini hikoya qilganda rosullaydayni hikoya qilgan bu dalilki rasululloh umrlarini oxirlarida ham hamraul qilib namoz o'qiganlar hech qanaqa mansuh emas bu shuning uchun ham abu hanifa rahimlloh ham buni mansuhdir deganlar mansuh demagan bugungi kunda mutasib hanafiylar kelib buni mansuh deb olgan oddiygina qilib abu hanifa rahimamalloh ham buni mansuh demagan o'sha abdulloh masud qilmaganligi uchun ehtimol mansuhdir shu uchun men amal qilmayman degan bas bo'ldi mana qarang dalil shu narsaga yuqorida aytganimizga rasulullohni umrlarini oxirida kirib rasulullohni ya'ni namozlarini o'rganib ketgan sahobalardan biri sakkiz yuz ellik to'qqizinchi hadisda kelyapti malikumnri mana kishi rasulullohni namozlarini hikoya qilgan sahobiy eng mutaaxir sahobalardan kechikkan sahobalardan hech islomni avvalida kelib rasululloh namozini ko'rib shu bilan keyin ketib qolgan unaqa emas islomni eng oxirgi davrlarida ya'ni rasululloh ya'rau hayotlarini eng oxiri davrlarida kelib rasulullohni namozini ko'rib o'rganib ketgan sahobiy malik ibn ana shu kishi aytganlar rasululloh allohu alayhi vasallam takbir aytsalar ikki qo'llarini ko'tarardilar quloqlari barobarida qilardilar mana yelka degani ham shunga kiradida quloq yelka bir biriga yaqinku chunki lekin quloqni yumshog'ini ushlaydigan joy hech qayerda yo'q mana qarang va rukuga ketsalar ham xuddi shunday qilardilar rukudan tursalar ham xuddi shunday qilardilar deyapti hop bitta buni bunimari adashgan desangiz maadashganmi endi endi bilmay qolganmi bu kishi ham mansuhligini bu ochiqchasiga o'sha taassifdan boshqa narsa emasda a n hanafiy mazhabiga odam dalilga ergashish kerak hech kim bu yerda ho'p noto'g'ri demaydi hanafiy mazhabini ham lekin endi uni mansuh deb olish shuncha sahobiy qilgan ishni ogq osti qilib tashlashda bu sakkiz yuz oltmishinchi hadis abu xurr roziyalohu anhudan keladi mana men rasululloh <oí desi> sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim deydilar ikki <being> qo'larini namozda ko'taradilar yelka barobarda qilib namozni ochgan paytlarida ya'ni allohu akbar deb iftitoh qilgan paytlarida rukuga ketganlarida ham xuddi shunday sajdaga ketganlarida ham xuddi shunday ya'ni rukudan keyin abu hurdan kelyapti uchinchi sahobiy ham qo'shildi mana shu mavzu muhimligi uchun har qanaqa hadis kitobimizni olib qarang buxoriyni oling muslimni oling abu davudni oling teriziyni oling nasoriydi oling ibn mojoni oling har qanaqa hadis kitobini olib qarang musnad ahmadni oling ana shu rofun masalasiga alohida bitta bob ajratishib boshqa boblarda keltirilmaganchalik o'nlab hadislarni keltiradi uhadislar e'tibor bering hozir ibn ibmo qarang nechta hadis keltiryapti bitta ikkita uchta to'rtta beshta olti yetti sakkiz to'qqiz o'n De, namaz busuzem, namaz o'n bir o'n ikkita hadis keltiribdi endi har xil sahobalardan aslida namoz busiz ham namoz bo'laveradi hech qanaqa yomon narsa emas r qilmay namoz o'qish abdullah qilmagan mana nimaga buncha unda to'polon desa qilmaslik bilan qilmaslikni farqi bor qilmang men sizga qiling demayapman buni lekin manzuh demang nima haqqingiz bor shuncha sahobiy qilgan narsani manzuh deb yuborishga gap uni qilish qilmaslikda emas tajovuzda hech kim buni bir qilmasang osmon uzilib yerga tushadi demaydi namozing namoz bo'laveradi lekin tajovuzda gap ya'ni mansuh deyish shuncha sahobiyni rivoyatini javobi bor shuncha sahobiy qilgan ishni işte, bir pul qilib yboraverish mansuh deb uni keyingi rivoyat mana qarang umar ibn habibdan kelyapti to'rtinchi sahobiy qo'shildi rasululloh sollallohu alayhi vassallam hamma takbirda farz namozlarida qo'llarini ko'tarardilar deapt endi chunki boshqa namozlarda rasululloh uyda o'qiganlar sunnatlarni nafillarni hech qaysisini rasululloh deyarli masjidda o'qimaganlar illoki tahiyat masjid bo'lsa masjidda o'qiganlar qolgan hamma nafl sunnatlarni uyda o'qiganlar endi yani. genleyen, bu yerda farz namozga qilinar ekan deb qaytlan omaydi demoqchiman ya'ni hamma takbirda qo'lini ko'tarardilar deganda ham bu kishi endi taqlib e'tiboridan aytganlar buni ya'ni aksar takbirda mana yuqorida aytganimizdek ollohu akbar deb takrihromda allohu akbar deb rukuga ketishda keyin allohu akbar deb ikkinchi rakatdan turishda aksar takbirlarda ko'tarilishlikni de, hammasi deb ishlatilishligi shariatda bor narsa bu ya'ni lil aksari hukmul kul deyiladi aksariga hammasi deb gapirilinadi shariatda boshqa hadislar bu hammasi deganini sharlaydi hammasi demas ya'ni sakkiz yuz oltmish ikkinchi hadis yana boshqa sahobiydan min ashabi rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'nta shbiyni ihida o'tirgan ekanlar mana qarang bitta o'zlari emas o'shalarni ichida abu qotada ibn ribiy ham bo'lgan ekanlar aytganlar shu kishi men rasululloh sallallohu alayhi vasallamni namozlarini eng yaxshi biluvchilariman deganlar mana qarang endi biz shuncha o'nlab sahobani gapini vay ana men eng yaxshi bilaman rasulullohni namozini degan sahobani gapini tashlab orib faqat abdulloh masuddan keygin gapga yopishib olishimiz kerakmi ha u kishi ham qilma degani yo'q hali hech kimga o'zlari qilmadilar xolos qilma deganda degandaahamki boshqa gap edi qilma degani yo'q shunchaki qilmadi u kishi aqlan olib qarasangiz ham bitta sahobaga shuncha yopishib olish kerakmi endi o'nta sahobiyni gapini tashlab yuorib rasululloh namozga tursalar qoyim bo'lib mo'tadil bo'lardilar ya'ni namozda haligi bukliyib o'tirilmaydi mo'tadil bo'lib qoyim bo'lardilar va qo'llarini yelka barobar ko'tarardilar ikki qo'llarini ollohu akbar derdilar ruku qilishni istasalar ham xuddi shunday ikki qo'llarini yelka barobarida ko'tarardilar va hamida desalar ham xuddi shunday ikki qo'llarini ko'tarardilar mo'tadil bo'lib deyapti ya'ni bunday turib ikki qo'llarini ko'tarardilar xuddi shuningdek ikki rakatdan turganlaridan keyin ham mana uch rakat to'rt rakatlik namozlarda ikki rakatdan atayotdan keyin allohu akbar deb qo'llarini ko'tarardilar yelka barobarida deyaptilar mana namozni boshida qanday ko'tarsalar qolgan mana bu o'rinlarda ham xuddi shunday ko'tarardilar o'nta sahobiyni ichida o'tirib aytdilar birontasi inkor qilmagan buni endi shuncha odam bilmay qoladimi ayting o'zi rasululloh umrlarini oxirigacha masjidda namoz o'qiganlar illoki shu kasal bo'lib qolganlarni uylarida namoz o'qidilar o'shangacha namoz o'qib yurib rasululloh salallohu alayhi vasallam mashidda shuncha sahobiy o'nlab sahobiy uni mansuh bo'lganini bilmay qoladimi keyin rivoyat qilib yuramiz shuni sakkiz yuz oltmish to'rtinchi hadis ali ibn abu tolibdan kelyapti mana ai roziyallohu anhu ham qo'shildilar rofl rivoyat qilgan sahobalarni ichiga payg'amarimiz sallallohu alayhi vasallam farz namoziga tursalar ikki qo'llarini ko'tarardilar yelkalari barobarida qilib ruku qilishni istasalar ham xuddi shunday qilardilar rukudan boshlarini ko'tarsalar ham xuddi shunday qilardilar ikkita sajdadan tursalar ham xuddi shunday qilardilar endi rasulullohni kuyovi bilmaydimi manzub bo'lib qolgan bo'lsa agar shu narsa shuni rivoyat qilib yuradimi bilgan bo'lsa ham yoki odamlarni aldab sakkiz yuz oltmish beshinchi hadis ibn abbos roziyallohu anhu ham qo'shildi mana qarang e'tibor bering hammalari yosh yosh sahobalar rasulullohni yonida yurib katta bo'lgan sahobalar ibn umar mana ali roziyallohu anhu ibn abbos roziyallohu anhu hammalari mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam har takbirda qo'llarini ko'tarardilar deyaptilar albatta buni ham umumiy yuqorida aytganimizdek xoslangan ya'ni yuqoridagi o'rinlarga xoslangan har takbir deganda aksarida ya'ni sakkiz yuz oltmish oltinchi hadis anas roziyallohu anhu mana qarang rasulullohni shuncha xizmatini qilib yurgan sahobiy o'n yil rasulullohni yonida yurib xizmat qilib yurgan shu odam endi bilmaydimi shuncha rasulullohni yonida yurgan sahobiy shu manzub bo'lib qolgan bo'lsa shu narsani rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga kirsalar va ruku qilsalar qo'llarini ko'tarardilar deyapti ruku buu ketsalar ho'p bu kishi qolganlarini aytmadilar boshqalar sahobalar aytdi qolganini nima bo'lganda ham har qalay faqatgina takbir ihromda demayapti sakkiz yuz oltmish yettinchi hadis vohu qo'shildi qarang ioi san'atiga e'tibor bering bironta hadisni bitta yo'ldan keltirgani yo'q ya'ni bitta sahobiyni yo'ldan keltirgani yo'q har xil sahobalardan keltiryapti bunda nima demoqchi ib moja biz aytamizu doimo hadis kitob o'qisangiz ana shu narsaga e'tibor bering muhaddislar kitobida sizga gapiradi shunaqa gapiradiki o'zini bironta gapini qo'shmay gapiradi qanaqa qilib desangiz uslub bilan mana hozir o'n ikkita o'n uchta hadis keltirayotgan bo'lsa hammasini har xil sahobadan keltiryapti bu degani nima degani buni ol buni ol bu bo'lmasa bu buni ol degani shuncha sahobiy bilmaydimi degani manzuh bo'lib qolgan narsani bitta ibn abos bilib qoladida shuncha sahobiy bilmaydimi hozir odamlar shu narsani sizga aksini qilib hujjat qiladiku sen bilasanmi abu xanifa bilaimi deydi sen bilib qoldingmi abu hanifa bilmagan gapni deydi a xuddi shuni ibn moji ularni o'ziga qaytaryapti hop abu hanifa biladilarmi yoki ibn masud biladilarmi shu o'n beshtalab sahobiy bilanmi shu uslubing bilan kelinsa agar huzur aytyaptilar mana men aytdim shu rasululloh alayhi vasallam namozini kuzataman qanaqa namoz o'qir ekanlar dedim turdilarda qiblaga qaradilar ikki qo'llarini yelka barobar qilib ko'tardilar ruku qilganda ham xuddi shunday qildilar rukudan boshlarini ko'targanda ham xuddi shunday ikki qo'llarini ko'tardilar deyaptilar mana keyingi hadis sakkiz yuz oltmish sakkizinchi hadis yana boshqa sahobiydan qarang jobir abdullahdan kelyapti Ab bu kishi ham rasululloh vafot etginchi rasulullohni yonida yurgan yosh sahobalardan jobir rasululloh madinaga kelgandan rasululloh vafot ekinchi yonida yurganlar rasulullohni rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozini boshlasalar ikki qo'llarini ko'tarardilar rukuga borsalar ham ko'tarardilar rukudan turgandan keyin ham xuddi shunday ko'tarardilar deyaptilar men rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xuddi mana shunday qilganliklarini ko'rganman va rofa ibrohim ibrohim tuhman bu roviy o'sha ibrohim tuhman ham shunday qilib qo'llarini qulog'igacha ko'tarardi deyapti mana roviy xullas amal qilinayotgan narsa demoqchi mana mansuh emas bu muhaddislar ulamolar qadimdan amal qilib kelgan illoki hanafiy mazhabi shundan chiqib qolgan va moliki mazhabida ham bir shunaqa gaplar bor qolgan hamma ulamolar muhaddislar fuqaholar hammasi ru bor degan endi o'ziz ayting bir mantiqan shuncha odam shu xato qilib yurgan bo'ladimi endi manshuq narsaga amal qilib ho'p amal qilmang ham deyapti shuncha odam vahobiy bo'ladimi endi amal qilsa shunga hozir vahobiylar deydi na shunaqa qilsangiz sizni shuncha muhaddislar qadimdan sahobalar qilib kelgan amal bu eng yomon joyi mana shunaqa qilib shunaqa qilayotgan odamlarga nafrat bilan katta qilishligini aytasizda hozir bularni ya'ni mullalar shunaqa qilyapti buni odamlar tushunmaydi bu narsani mullalar qilyapti esimizdan chiqmaydi yoshligimizda o'n ikki yosh yaş, o'n uch yoshimiz masjidda o'ynab namoz o'qib yurardik amerikadan bir o'zbek o'sha yerda o'imizni yurtimizdan amerikaga ko'chib ketgan odam ekan kelib qolibdi o'sha yerga masjidga kirib qilib namoz o'qiyapti endi jamoat tarmashib ketgan haligi odamga nima qilyapsan deb masjidga qo'ymay qo'yishgan haligi odamni bor ket amerikanga bor namoz o'qi deb kelmay qo'ygan haligi odam namozga shundan keyin shu ajablanganmizda shunchalik qilishadi endi nima qilibdi ekan tushunmayapmiz nima bo'lyapti odamlar chollar urushib yotibdi imomlar noiblar masjidda haligi odam bilan nima qilyapsan deb qiziqda ahvolni qarang mana namoz o'qimay yuribdi shuncha odam ko'chada ishi yo'q hech kimni mashjidga kirib qo'lini ko'targanga shuncha gap agar shu holatda abu hanifa rohmonlo ko'rsa shularni yuziga tupurardi sen senaqa hanafiydan deb aniq bu narsa shu uchun aytganmanmi senga qilma deb dirdi shunchalik ham bo'ladimi ya'ni valo val baro shunga bog'lanib qoladimiendi tupurib tashlab shunaqa odamni yuziga masjiddan chiqarib yuborib kirma bizni de masjhidimizga deb unaqa namoz o'qiyotgan odam tushunmaganmiz shunchalik yomon narsa ekanda deb o'ylaganmiz shunaqa qilib qo'lni ko'tarish asli sunnat qarang shunga shuncha rahma <imle>